Hurmatli obunachilarimiz, retro mashinalarni tushirib boshlaymiz. Kuzatib, like, подписаться bo'lib kuzataverasizlar. Biza bir yandan tushirib boshlaymiz desa. Lada 07. Assalomu alaykum. 4 tane bolalar, yumshoq bolalar tayyor. Oho. Chexollari toza, poliklari bor. Probek 82 ming. Nechanchi yil bor? 2008. 2008 metan gazlar ham o'rnatilgan ekan. Arkasini bir ko'rsak bo'ladimi? Lada 07 so'raganlar uchun. Necha zaman aytdingiz bunaqa? Metan gazlar bor. 50 million. Ustini so'rashaverasizlar. Telefon nomer aytib bering. 97 97 525 525 87. 80 27. Narx ishtira 40 million bitami? Ishtira. Olmasa gelsin. Qaramiz. Ustida kelishasiz. Mashinamiz motoy turibdi. Havolashaverasizlar. Chexollari, poliklari, metan gazlar o'rnatilgan. Motor nechi bunaqa motori? Motor avtolaymi, motor remontga kelmaymi? Yo'q. Motorlari yaxshi, havolashaverasizlar. 2107 so'raganlar uchun. Xo'p, davom etamiz. 4 tane bolalar bor. Assalomu alaykum. Sizdan ekan? Adana mashinaga? Opel. Ko'raverasizlar. Nechanchi yil bor? 85, 80 ga to'g'ri keladi mana shu. Nexia to'g'ri keladi, 85 yilda ishlab chiqarilgan Opel. Necha zaman aytib tursiz? Mana 35 deb turibmiz, kelishib beramiz. Metan bormi? Ha, metan ham bor, 30, 28, 30 bo'lsa. Narx shtir bo'lsa 25 aytamiz, shtir bo'lsa. Ha, 30. Shtir 25 aytadi. Telefon nomeri ayting. 94 90 93 304 64 88. Havolashaversa metan gazlari bor. 4 tane yumshoq bolalari bor. Nexia 1, Nexia 2 farqi yo'q ekan, hamma zo'r kelaveradi. Nexia 1nikimi? Zapchast. To'g'ri keladi. Nexia'ni ham o'zi zo'r kelaveradi dedi. Havolashaverasiz yana 85 yilda ishlab chiqarilgan Opel. Xo'p, davom etamiz. Tico. Sada o'tiribdi o'xshaydi. Assalomu alaykum. Tico. Nechanchi yil bor? 99. 99. Necha probeg necha buni? Probeg necha? Probeg? Bo'ldi. Tamom. Necha zaman ayttiribsiz buni? 10 million berasiz. Hamma o'zi tayyor. Motorida kamisi yo'q. Yo'q, to'g'ri aytasiz. No, tamom hisob. Telefon nomer aytib bering. 93 746 70 80. 10 million so'm Tico do'stlar. 10 million kelib sanab minib ketaverasizlar. Motorida hech yerda kamisi yo'q deydi. Havolashaverasizlar. Xo'p. Tico. Bolalar, yumshoq bolalar, toza. Assalomu alaykum. Nechanchi yil ekan Tico? 2001 yilda ishlab chiqarilgan Tico. Necha so'm aytib tursiz bunaqa? 25. Ustida kelishadigan yer bormi? 4 tane bolalari bor. Kraskasi ham zakonniy rangda. Telefon nomeri aytaylikmi aka? Telefon nomeri 93 93 493 493 Tico chiroyga qo'yamiz. 25 million aytib turibdi og'am. 4 tane emchak bolalar tayyor. Naqsh 20 million o'tam. Yo'q, 22. 22 üstüne kelishasizlar. Telefon xabarlashaverasizlar. Telefon nomerini aytib bersangiz yaxshi bo'ladi. 93 613 85 58 Krasiyachik bundaqa сплошной mi? Kraska yo'q, родной. O'ziniki krasiyasi? Bo'ldi. 25 million dedi og'am. Jalashib olaverasizlar. Krasiya родной dedi. Xo'p, davom etamiz. Yana bir tiko. Balonlar o'rta hol. Alaykum. Ko'raverasizlar. Nechanchi tiko? Ay, 1998. 98 yil tiko. Necha nima aytibsizlar? Motorini motorni remont ekanmi? Remont ekanmi? Ya remont bo'lganmi? Ulan maşın çok iyi. Aha, 12 million. Ishtara 10 million bitami? Kelishasizlar. Bitadi. Telefon nomerini ayting. 99, 99 423, 423 30, 30 50. 30 50 xabarlashaverasizlar. Assalomu alaykum. Yana tiko chiqishga davom etamiz. Sizni kim bog'a? Nechanchi tiko? 2001 yilda ishlab chiqarilgan tiko. Bolalar normalniy. Chexollari, xoriklari normalniy. 168 ming probek. Xo'p, necha nima aytib turibsiz bunaqa? 23. Naqsh tira 20 bitam. Telif atadi. Krasiyas bo'lgan, zanglar ishlangan. Motor remont bo'lganmi? Motor remont bo'lgan. Telefon nomerini aytib bering shunda. 93 93 898 898 85 80. 85 80. Tiko so'rarlar uchun 2001 yil Tiko dedi. Xabarlashaverasizlar. 20 million bitadi xudo xohlasa. Tiko. Assalomu alaykum. Nechanchi Tiko? 98. Necha zaman aytib turibsiz buni? 18 million. Motor remont bormi? Motor toza remontdan chiqqan. Sitra 15 million bitam. Kelishamiz. Krasiyachik bunda. Zanglar ishlanganmi? Telefon nomerini aytib bering. 95 868 87 30 xabarlashaverasizlar. Shuni topsangiz 15 million beradi og'am. Xo'p, davom etamiz. Tiko. Tikolarni hammasini emchak quloqlar ko'rgan ekan lekin. Assalomu alaykum. Nechanchi ekan Tiko og'a? 97 321 ming probek yurgan. Necha nima aytib turibsiz? 15 million. Ishtir 12 ga bitam. Telefon aytib bering. 94, 94 917, 917 81, 84. 81 89 xabarlashaverasizlar. 320 ming probek yurgan Tiko. Keyin topsangizlar 10 million bitirib beradi polni xudo xohlasa. 07 mashinalarimiz. Eldan sonsiz ochlar urilgan ekan. Balonlar tayyor. Assalomu alaykum. Nechanchi mashina og'a? O chexollar, proyektlar bo'ladi. 2007 ang 2007 yil. Metan bormi, metan yo'qmi? Metani bor ekan. Necha zaman aytib turibsiz og'a? 35. 35. Shtra 28 ga bitam. Bitadi. Tamom. Telefon nomerini aytib bering og'a. 99 503 50 03. Motor remont bormi yo motorda na ish bormi? Olib to'laymi? Xabarlashaverasizlar. 07 mashinamiz olib berishga tayyor ekan. Balonlari нормальный. Narx 28 million bo'lsa beraman dedi og'am. Xo'p, davom etamiz. Yaxshi, rahmat og'a. Tiko. Aytganimizning bolalar aka. Assalomu alaykum. Nechanchi yil bu? 97-yilda ishlab chiqarilgan Tiko mashinamiz. Probegi 191 ming probeg. Necha nima aytib turibsiz uni? 18. 18 million. Motori nechik? Motor remont oldu yakında. Toza remontdan chiqdi. Stra 13 million bitami? Nechaga bitadi? 15. 15ga bitadi, ang? Kraska zenglari ishlanganmi? O'zini holatida. Telefon nomer aytib bering. 99. 99 454 76 40. Xabarlashaverasizlar. Tiko mashinamiz egadan tushungan topsangiz ham 12 millionlar ham beradi hali. Neni mashinasi bor? Banka. Xankani mashinasi, xabarlashaverasizlar. Xo'p, davom etamiz. Buni egasi bormi? Assalomu alaykum. Tiko. Balonlari ajoyib, o'rta hol. Sen ham chiqaraymi, tushasanmi? Chexollari bor, 176 ming probeg. 176 ming probeg. Bular ham metan propan kerakmidi benzinda mashinamiz. Necha aytib turibsiz og'a? 22. Stra 18 ga bitami? Üstünden geleceğiz. Telefon numarası bering shunda. 99 945 24 15. Neni mashinasi bor? Urganch shahar mashinasi, xabarlashaverasizlar. Tigo so'roqlar uchun tigochilarga yuborib qo'yamiz. Xo'p, davom etamiz. Tiko. Bolalar нормальный. Bo'ldi, tamom. Tiko. 254 ming probeg. Nechanchi yil bag'a? 2001 yilda ishlab chiqarilgan. Necha nima aytib turibsiz buni? 18 million. Ustida garashada yer bormi? Garashada yer bormi? Garashada yer bormi ustida? Kraskasi nechik buni? Aha. Motor remont bo'lganmi? Remont bo'lgan motori. Telefon nomeri ayting shundaqa. 99. 99 664. 664 39 10. 39 10. Tiko so'roqlar uchun 2001 yilda ishlab chiqarilgan Tiko. Og'am uchun topsangiz 15 million beradi. Xudo xohlasa. Xo'p, davom etamiz. Sizdan ham mashina? Tiko. Nechanchi yil bog'a? Oq rangdagi yana. Oq rang so'roqlar uchun. 18 deb turibsiz. Bolalar amallaydi. Nechanchi yil? 2 necha? 99-yil. Chexollari, politlari bor va probeg 361 ming probeg. 18 da deysizmi? 18. Stra 10 ta bitib qolading. Bitadi. Üstündagi Ustiga kelasiz. Motor remont bormi? Telefon nomer aytib bering. 99'dan 99 546 546 81 77. 81 77. 99 yilda ishlab chiqarilgan Tiko oq rangdagi mashinamiz. Bularda bilasizlar, zang tushadi, zanglar ishlanadi. Xabarlashaverasizlar. Ko'ngilni topsangiz 10 million ham bitadi xudo xohlasa. Xo'p. Maloshka rang Tiko. O'stam buferlari bor. Mashinamiz motor bo'lib ketdi. Bolalar o'rta hol. Egasizmi? Nechanchi yil mashina bor? 2003. yıl. 2003 yilda ishlab chiqarilgan Maloshli rang. Shumka. Shumka-ku unda. Qani shumka? Bormi? Shumka bo'lgan dedi. Hamma politsiya bor. 222 ming пробег. Skorstani Moskvada turibdi. 2003 yil. Necha zaman aytibsiz bunaqa shunda? 25 aytamiz kelishamiz. 25. Motor remont bo'lganmi? Bir marta remont bo'lgan ava. Bir marta remont bo'lgan. Shtra 21 tami? Yo'q. 22. Yo'q. Ustuna kelishasizlar. Bor, ustida kelishamiz. Krassiya bormi shunda? Beshta bo'yalgan. Eldikini zavod. Bo'ldi, tamom. Telefon nomer aytib bering. 94'dan 94 237 237 88 55. 88 55 2001 yilda ishlab 2003. 2003 yilda ishlab chiqarilgan. Hava bizelik. Buna tushirib beramaymiz. Shu nomerdan. Egalarmiz, olib sotarmiz. Olib sotamiz. Xo'p. Oq rangdagi Tico. Bu 2007. 2000 yilmi? 2000 yil Tico. Balonlar o'rta hol. Bunda endi shumcha bo'lib kelgan, bunda shumcha yana. Shumkasi bor, chexollari, poliklari bor. 393 ming пробег. Propandami? Tico propan ko'taganligini. Samsung'lari bor. Propan gazlar ham tabletcha balonlar o'rnatilgan. Buni chizim aytib turibsiz. 23. Krassiyasi motor toza remont bo'lgan. Telefon nomer aytib bering. 94. 94 237 88 55 havolashaverasizlar. Buni yili dedingiz? Yili 2000. 2000 yil oq rangdagi Tico havolashaverasizlar. Usta uxlab yotdi ekan dam olishda. Niva. Axotaga, Moyobga chiqadigan bolalar uchun qiziqadiganlar. Toza balon qo'yasizlar. Axotaga qiziqadigan bolalar uchun bu yerda endi. Niva mashinamiz. Nechanchi yil bog'a? Salom alaykum. 89 yil. Necha so'm aytib turibsiz? 30 million. Benzin, mashin benzindami? Metan ham bor, benzinda yuradi. Metan ham bor ekan mashinamiz. 30 million, ay? Shtra necha so'm bitadi? 2 so'm o'tib boramiz. 20 million. 2 so'm qaytib berasiz. O'zi 30 da. Ha, 28 ga berasiz. Ha. 25 ga bitadimi? 26 ga bitadi. 26 ga bitadi. Telefon nomeri ayting. 99 738 39 59 Neva so'roqlar uchun havolashaverasizlar. Neva mashinamiz. Metan gazlar o'rnatilgan, полностью olib minishga tayyor mashinamiz.